Choy. Yo'q. Shamollab asabga o'ynayapsan, ich. Ey, eshiklarni yopib yurlaring, osilib qoladi eshik. Assalomu alaykum Vaalaykum dada. assalom. O'tiring. Tur joyimdan. Xo'p. Nima farqi bor dada? Yo'q. Qalaysan bolam? Yaxshi. Menga kofe qilib bor. Xo'p. Buni bo'ynini nima balo qilib qo'yding? Itga o'xshab boylab. Tomog'i og'riyapti. Ha, tomog'i og'risa, tomog'ini boylaydimi? Lo'rga olib chiqmaysanmi ikkita uylarida-ku? Ha, bo'lmasa olib boring o'zingiz. Sizni bolangiz-u? Seni ukang emasmi meni bolam? Meni ukam? Ha, nimaga sen olib borsang nima bo'ladi? Meni pulim yo'q. Lor tekinga qaramaydi-yu. Borib olib chiq. Men kartasiga tashlayveraman. Men nima, borib, adam kartangizga xos tashlab yuboradi deymanmi? Uyalaman men. Qarama, bo'ldi, bor, kerak emas.